Assalomu alaykum aziz tinglovchi, bu Ozod nazar eshittirishi mikrofoni oldida Sarvar Usmon. Bugun siyosatshunos Kamoliddin Rabbimovning Ozod nazari. Assalomu alaykum Kamoliddin. Assalomu alaykum. Kamoliddin, albatta Ukraina mavzusini gaplashamiz bugun. Kecha yakshanba kuni 16 mart kuni referendum o'tdi va kutilganidek qrimliklar Rossiya bilan bo'lish variantini tanladi. Endi qanday sharoitda o'tgani to'g'risida va bundan keyingi kunlarda kutiladigan voqealar haqida albatta gaplashamiz. Ungacha boshqa bir muhim mavzu, o'tgan hafta oxirida O'zbekistonda konstitutsiya o'zgartiriladigan bo'lgani ma'lum bo'ldi. Qaysi moddalarga o'zgartirishlar kiritilishi kutilayotganligini bilish mumkin o'sha xabarlardan, lekin nima o'zgartiriladi? Qay shaklda o'zgartiriladi? To'g'risi, menda informatsiya yo'q. Nima o'zgaryapti? Qanday o'zgaryapti? Bilasizmi, menimcha mana shu ikkinchi mavzumiz, ya'ni O'zbekistondagi konstitutsion islohotlar, ya'ni konstitutsion o'zgarishlar, birinchi mavzu, ya'ni global mavzu, bu Ukrainadagi bo'layotgan voqealar va Qrimdagi bo'layotgan voqealar bilan menimcha bog'liq. Gap shundaki, siz adashayotganingiz yo'q. O'zbekiston ommaviy axborot vositalari konstitutsion islohotlar va konstitutsion o'zgarishlar haqida gapiryapti. 6 ta moddaga o'zgartirish kiritilishi haqida xabarlar berildi. Lekin o'sha 6 ta moddaning loyihasi o'zgargandan keyin qaysi tomonga o'zgaradi? Nima o'zgarishlar bo'lyapti degan masala mutlaq yopiq qolyapti. Ya'ni endi parlamentda, Oliy Majlisda muhokama qilishyapti ekan-ku, nimani muhokama qilishyapti? Yoki bu faqat o'sha deputatlar biladi, tashqariga chiqarilmaydi, keyin ular o'zlaricha muhokama qilib ma'qullagandan keyin ne aytishadimi? Bilasizmi, agarki deputatlarning bayonotiga, ularning berayotgan intervyularga e'tibor bersangiz, har doimgidek faqatgina retorika bilan cheklanyapti. Ya'ni bo'layotgan islohotlar demokratik yo'nalishga qaratilgan, demokratik islohotlar, liberallashtirish va hokazo. Lekin aynan o'sha hozirgi konstitutsiyadagi modda va qaysi tomonga o'zgarishi to'g'risida ma'lumot berilmayapti. Faqatgina ozmi ko'pmi ma'lumot berilayotgan modda bu 117 modda. Ya'ni saylov tizimiga kiritiladigan o'zgarishlar o'sha davlatning, ya'ni hokimiyatning, hukumatning nazoratidan chiqarish va imkon qadar demokratik tamoyillar asosida Markaziy saylov komissiyasini to'laligicha mustaqilligini ta'minlash degan bir aniqroq gap aytilyapti. Lekin mana 32 modda bor. 32 modda bu siyosiy huquqlar jamiyatning, xalqning siyosiy huquqlariga tegishli. Bu yerda bir termin bor, referendum degan termin bor. 78 moddada bu Oliy Majlis Qonunchilik palatasining vakolatlariga tegishli. 93 modda bu prezidentning vakolatlariga tegishli. Endi 98 modda ham juda ham qiziq, bu Vazirlar Mahkamasining qurilmasi, ya'ni uning tashkillashtirish asoslariga taalluqli. 103 modda butun O'zbekistondagi viloyatlar, Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston va umuman viloyat, tuman va shahar hokimiyatlarining boshqaruv tamoyiliga tegishli. Ya'ni bular hammasi juda ham muhim nima deydi? Moddalar. Endi menimcha bu moddalar hozircha davlat siri sifatida jamoatchilikka oshkora qilinmayapti, ya'ni yopiqligicha. Ya'ni sir desam oshirib yuborgan bo'lishi mumkin, lekin o'zgarishlar qaysi tomonga bo'layotganligi to'g'risida aniq ma'lumot mutlaq berilmayapti. Ya'ni men jiddiy o'rgandim va jiddiy qiziqdim. O'sha nima uchun ma'lumot nima uchun berilmaydi? Bu yashiradigan gap bo'lmasligi kerak-ku endi bu. Men tushunmadim. Endi bilasizmi, menimcha butun postsovet hududi bugungi kunda Qrim sindromi bilan yashayapti. Ya'ni simptomlar majmuasi imkon qadar Rossiyaning o'sha mustaqil davlatlar hamdo'stligining ichki muammolariga aralashuv imkoniyatini cheklashga qaratilgan o'zgarishlar menimcha Qozog'istonda ham bo'ladi, Markaziy Osiyoda ham davlatlarda bo'ladi va boshqa davlatlarda ham bo'ladi. Va mana shu o'zgarishlar, konstitutsion o'zgarishlardan ikkita maqsad bo'lishi mumkin. Birinchisi, aytganimdek, o'sha tashqi davlatlarning, birinchi o'rinda Rossiyaning O'zbekistonning ichki ishlariga aralashuviga bir yo'l qoldirmaslik, ya'ni hokimiyat vertikalini bir tomondan kuchaytirish. Ikkinchi tomondan, ba'zi bu sohalarda haqiqatda demokratik islohotlarga ehtiyoj kuchli, chunki postsovet hududi, ayniqsa O'zbekiston va Markaziy Osiyo demokratik islohotlar olib bormas ekan, o'zining nima deydi, informatsion mustaqilligini ta'minlamas ekan, Rossiyaning
Bir tomondan ikkita tomondan bosimni his qiladi. Bir tomondan jamiyat tomondan, ikkinchi tomondan bu Rossiya tomondan. Ya'ni jamiyat o'zining ijtimoiy, iqtisodiy muammolarini tinch yo'l bilan kanallashtira olmaydi. Bu birinchi muammo hokimiyat uchun. İkincisi, hokimiyat ya'ni xalq ko'chaga chiqqanida bundan Rossiya foydalanishi mumkin degan xavotirlar kuchli. Ya'ni bir tomondan haqiqatda demokratik islohotlar bo'lishi mumkin. İkinci tomondan paralel ravishda hokimiyat vertikalini kuchaytirish va uchinchi tomondan menimcha mana kelasi yilgi saylovlarga taalluqli kutilmaganda siyosiy tashabbuslar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bir vaqtimizda 3ta masalaning 3ta vazifani kutishimiz mumkin. Kamoliddin, bir-biriga zid ikkita fikrni aytmadingizmi? Bir tomondan aytyapsiz, hokimiyat vertikalini kuchaytirish, ikkinchi tomondan demokratik islohotlarga yo'l ochish deyapsiz. Qanday bo'lishi ya'ni mumkin? hokimiyat vertikali ham vertikalni kuchaytirish, ham demokratik islohotlar qilish. Yo, bilasizmi, menimcha konstitutsiya nuqtai nazaridan, qonunchilik nuqtai nazaridan mahalliy hokim davlat hokimiyat asoslaridagi vertikalni kuchaytirish mumkin menimcha. Va ayni paytda o'sha siyosiy huquqlar deymizmi yoki saylovlar borasidagimi, mana bu borada jamiyatga ma'lum bir erkinliklar berilishi mumkin. Agarki aytishim mumkinki, mana jamiyat o'zining xohish irodasini saylov orqali umuman O'zbekiston miqyosida ifoda qilishga muammo bo'lmasligi kerak menimcha. Lekin aytaylik, referendum masalasida yoki biror bir lokal referendum masalasida menimcha bu o'sha vertikal kuchaytirilsa kerak degan fikrdaman. Bular bir-birini inkor qilmaydi aslida. Xo'p, endi keling mana Qrimga o'taylik. Qrim natijasini endi tinglovchimiz hamma bilib bo'lgan bo'lishi kerak va shu soatlardagi ikkita muhim yangilik. Bittasi ertaga Rossiya prezidenti federal majlisga Qrim bo'yicha murojaat qilar ekan. Uni kutamiz. Nima deyar ekan? Lekin o'zi aslida nima deyishi menimcha ma'lum bo'lib qoldi. Ikkinchisi sal tashvish uyg'otadigan xabar, masalan, Ukrainada Verxovnaya Rada mamlakat bo'ylab qisman mobilizatsiya e'lon qildi. Bu nimani alomati? Ertaga masalan bu Qrimni qaytarib olish uchun harakat boshlaydimi Ukraina? Urush boshlanib ketmaydimi shuni ortidan? Va umuman Rossiyani Putinni nafsi Qrim bilan qondimi yoki keyingi qadamlarni qo'yadimi? Odessa tomon, u yoqda masalan Moldovani bir qismi Dnestr bo'yi respublikasini qo'shib olish kerak bo'ladi. Qrim masalan sopsiz paqirni olgandek bo'lib qoldi. Masalan, olishga ovoldi, lekin Qrimga o'tadigan yo'l faqatgina parvom orqali, natijada Qrimga yo'l ochish uchun Zaporojyeni va uni yuqorisidagi boshqa viloyatni olishga harakat qilmaydimi? Umuman ertangi kun nima bo'ladi Qrim bilan bog'liq? Bilasizmi, menimcha dunyo o'zgardi kechagi referendumdan keyin. Ayniqsa bu postsovet hududi va Yevrosiyo ittifoqi, Yevraziya materigi uchun katta o'zgarish bo'ldi. Rossiya mana kechadan boshlab butunlay boshqa siyosiy va huquqiy maydonga o'tdi deyishimiz mumkin. Ya'ni Rossiya bundan keyin G'arbning, Yevropa va Amerikaning ko'pgina masalalarda ittifoqchisi emas. Rossiya xalqaro huquq doirasidagi xatti-harakatlardan chekindi va shu paytgacha dunyo hamjamiyati tomonidan o'rnatilgan qizil chiziqqa bundan ya'ni qizil chiziqdan o'tdi va Rossiya o'zining manfaatlarini parvarishlash uchun xalqaro huquqni chetlab o'tadigan pretsedentlarni yaratyapti. Bu Gruziyada bunday voqea kuzatilmagan edi, chunki Gruziyada Saakashvili jiddiy siyosiy xatoga yo'l qo'ygan edi. Lekin Ukrainada mutlaq yangi axborot kampaniyasini ko'rdik va Rossiya tomonidan olib borilgan misli ko'rilmagan qo'pol va ochiqcha bir shantajni ko'rdik. Demak, endi gap shundaki, mana siz savol beryapsiz, shu bilan Putinning Rossiyaning nafsi to'yadimi yo'qmi degan. O'ylaymanki, Rossiyadagi siyosiy madaniyat bugun dunyo hamjamiyatiga ko'rindi. Ya'niki, agarki Moskvaning manfaatlariga, tafakkuridagi manfaatlariga to'g'ri kelmaydigan bir vaziyat shakllanadigan bo'lsa, Rossiya qo'lidagi resurslarni va birinchi o'rinda noqonuniy resurslarni ko'zini chatta yumib ishlatadi. Bu xuddi shunday holat aynan Qozog'istonga ham ishlatilishi mumkin va boshqa davlatlarga ham ishlatilishi mumkin. Shu paytgacha Rossiya bir tomondan o'sha xalqaro qonunlar doirasida, ikkinchi tomondan o'sha
o'zining resurslarini ishlatishga harakat qilib keldi. Lekin bugungi kunda o'sha xalqaro qonunchilik, davlatlar o'rtasidagi kelishuvlar musor kazinasiga tashlandi. Demak, aytaylik 3 yil, 5 yil o'tgandan keyin o'sha tarixiy xotiradagi bugungi Ukraina, kechadagi Gruziya ancha sovgandan keyin mabodo Moskva va Astana o'rtasida muammo shakllanadigan, paydo bo'ladigan bo'lsa, Rossiya chaqta ko'zini yumib, o'sha shimoliy hududlarda tortib olishga harakatni hech ikkilanmasdan boshlaydi. Chunki 4 yil, 5 yil, 10 yil, 20 yilda siyosiy madaniyat o'zgarmaydi. Rossiya siyosiy madaniyati bu nafaqat Putinga tegishli. Agar e'tibor bersangiz, Putinning qilayotgan harakatini Rossiya jamiyatining mutlaq aksariyati qo'llab-quvvatlayapti. Kamoldan, shu joyda men berganim savolni yana qaytarib aytaman. Qisqa aytingda keyin kutilmagan bir boshqa savol bor. Bugun erta urush boshlanib ketmaydimi Ukrainada? Bilasizmi, informatsion, mafkuraviy va axborot urushi allaqachon boshlandi. Endi bu aynan yo'q, men hali harbiy urushni aytayapman. Harbiy ko'rinish endi bilmadim, bu darajagacha bormasa kerak degan umiddaman, chunki ya'ni Kiyev hokimiyati, Kiyevdagi o'sha siyosiy rahbarlar biz ko'proq siyosiy va diplomatik frontda o'zimizni manfaatlarimizni qondirishga harakat qilamiz, deyapti. Xo'p, keyingi savol. Qrimdan keyin Qrimni g'arbiy va sharqidagi viloyatlarni Rossiya o'zincha qilib olishga qadam bosmaydimi? Bilasizmi, agarki vaziyat shuni taqozo qiladigan bo'lsa, Rossiya bu qadamga boradi. Chunki Rossiya uchun bundan keyin yo'qotadigan boshqa narsasi yo'q. Xo'p. Ya'ni Rossiya Buyuk sakkizlikdan quvildi. Yevropa ittifoqi Amerika o'rtasidagi hamma iqtisodiy va siyosiy hamkorlik loyihalaridan quvilyapti Rossiya. Xo'p, endi kutilmagan savol deganim. Mana Ukraina bilan urushdi, Gruziya bilan urushdi. Ular sababli butun G'arb bilan urushdi. Balki shu urushgani Markaziy Osiyo mamlakatlariga, xususan O'zbekiston uchun foydadir. Rossiya katta bozor, katta resurslar. Endi ular bilan urushgandan keyin Moskva Toshkent bilan endi sal bir o'ylabroq gaplashar. Qisqa muddatda siz haqsiz. Qisqa muddatda Rossiya bir vaqt o'zida bir qancha frontda o'sha siyosiy konflikt o'chog'ini yarata olmaydi. Bugungi bu yaqin o'rtada Rossiya o'sha aynan G'arb bilan konfliktda Ukraina bilan mashg'ul bo'ladi. Va shuning uchun o'ylaymanki, aynan O'zbekistondagi konstitutsion islohotlar aynan shu soyada, shuning soyasida o'tkazilyapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi, lekin uzoq muddatli holatda nima desam ekan, Rossiyaning xalqaro huquq doirasidan, demokratik doiradan butunlay chekinishi va ochiq yalang'och bir imperialistik ko'rinishga o'tishi o'ylaymanki, bu katta muammo O'zbekiston uchun ham. Mana Rossiyada endi iqtisodiy muammolar boshlanadi. Chunki mana keyingi bir oyning ichida Rossiya o'sha rublining nima desam ekan, salohiyati anchagina yo'qoldi. Rossiya oltin valyuta zaxirasi kamida 20-25% qadrsizlandi. Agarki Rossiyadagi iqtisodiy inqiroz chuqurlashadigan bo'lsa, bilvosita O'zbekistonga ta'sir qiladi, chunki O'zbekiston yalpi ichki mahsulotiga bir yilda kamida 6-8 milliard Rossiyadan pul yuborilyapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi, O'zbekiston Markaziy Osiyo Rossiya axborot hududida o'tiradi. Agarki faras qilaylik, Rossiya bosqichma-bosqich to'laqonli demokratik, liberal, qon-qonigacha liberal davlat bo'lib ketganda edi, Markaziy Osiyoda avtoritarizm, diktaturaning umri ancha qisqa bo'lgan bo'lardi. Ya'ni bu hozirgi G'arb bilan Rossiya o'rtasidagi konfliktda avtoritar rejimlar imkon qadar foydalanishga harakat qiladi. Lekin o'ylaymanki, bugungi Markaziy Osiyoning biror birida yaxlit uzoq muddatli strategiya mavjud emas bu G'arb bilan Rossiya o'rtasidagi konfliktda o'zining manfaatini, islohotlarini qanday parvarishlashga. Lekin o'ylaymanki, rasmiy Toshkent Karimov o'zini mana shu konfliktlarda uzoqni ko'ra bilgandek his qilishi mumkin. Ya'ni Nazarboyev Moskva bilan integratsiyaga yo'l qo'yib xato qilganligini anglayapti va O'zbekistonning izolyatsion siyosati, birinchi o'rinda Rossiyaga nisbatan izolyatsion siyosati bamisoli hozir yutuqli ko'rinayotgandek bo'lyapti. Kamoldin, rahmat. Kamoldin, rahmat. Kamoldin, rahmat. Kamoldin, rahmat.